Qimmat, вообще qimmat. Esingiz joyidami? И o bo'larkanu, hammani ham люксовый kosmetika ishlatgisi keladi, lekin narxi o. Lekin sizlarga yechim topdim: bizada Ingrid eng zo'ri narxida. Man degan люксовый kosmetikalarga yeta oladigan va shuni effektini beradigan тоналка hisoblanadi. Nam sponge juda yengil, ayniqsa yoz kuniga тоналка qidirib yurgan qiz, bu sizlar uchun. Yengil bo'lgan, lekin yuzimni shunaqangi tiniq va свежий qilib qo'ydi. Endi bu bilan chiroyli makiyaj qilib olamiz. Buni man ham ko'ryapman, sizlar ham ko'ryapsizlar. Makiyaj тоналка dan keyin ideal ko'rinishga keldi. Kunlik makiyajimiz. Kamolim.